Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan masalalar yechishni o'tkazamiz. Demak, mavzuimiz amaliy mashqlar yechish. Demak, birinchi masala. Silindrdan konus rasmda ko'rsatilgandek o'yib olingan. Agar silindr asosining radiusi 6 cm va balandligi 8 cm bo'lsa, hosil bo'lgan jismning hajmini toping. Bunda biz ushbu chizmadan foydalangan holatda avval silindrning konusning hajmlarini topib olamiz, so'ng silindrning hajmidan konusning hajmini ayirib tashlaymiz. Natijada bizdan so'ralayotgan jismning hajmini, son qiymatini topgan bo'lamiz. Demak, ko'rib turganingizdek, ushbu silindrning hajmini topishimiz kerak. Bunda radiusi 6 cm'ga teng, balandligi esa 8 cm'ga teng. Biz esa hajmini hisoblashimiz kerak. Buning uchun silindrning hajm formulasi, ya'ni PR kvadrat H tenglikni yozib oldik. So'ng radius hamda balandlikning son qiymatlarini o'rniga qo'yib chiqamiz. 6 ning kvadratini hisoblaymiz 36, 36 ni 8 ga ko'paytmasi 288 pi kub santimetrga teng bo'ldi. Ana endi konusning hajmini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Bunda ham radiusning qiymati 6 ga, balandlikning qiymati esa 8 ga teng bo'ladi. Natijada konusning hajmini hisoblash uchun 6 ning kvadratini ko'paytiramiz 8 ga. So'ng natijani 3 ga bo'lamiz. Natijada konusning hajmi 96 pi kub santimetrga teng bo'ladi. Ana endi dastlabki chizmaga qaytamiz. Ushbu bo'yalgan sohadagi hajmni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun silindrning hajm son qiymatidan konusning hajm son qiymatini ayirib yuboramiz. Natijada 192 pi kub santimetrga teng javobni olamiz. Navbatdagi masala. Katetlari 12 cm va 16 cm bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchak kichik katet atrofida aylanadi. Hosil bo'lgan aylanma jism to'la sirtining yuzini hisoblang. Demak, avval biz to'g'ri burchakli uchburchakni chizib olishimiz kerak va katta katet hamda kichik katet tushunchalarini aniqlab olaylik. Ko'rib turganingizdek, AOB to'g'ri burchakli uchburchak bo'lsa, AO 16 ga teng, OB esa 12 ga teng ekan. Demak, kichik kateti OB. Mana shu kichik kateti atrofida biz konusni hosil qilishimiz kerak. Natijada quyidagi chizma hosil bo'ladi. Bunda radiusi 16 cm ga, balandligi esa 12 cm ga teng bo'ladi. Biz esa uning to'la sirtini hisoblashimiz kerak. To'la sirtini hisoblash uchun bizga albatta yasovchining son qiymati kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, konusda to'g'ri burchakli uchburchak mavjud. Shu bois Pifagor teoremasini qo'llaymiz. Demak, balandlikning son qiymatini kvadrat darajaga oshiramiz, radiusning son qiymatini kvadrat darajaga oshiramiz. So'ng har ikki son qiymatni qo'shamiz. Natijada 400 ga teng bo'ldi. Kvadrat ildizdan chiqarsak 20 cm ga teng bo'ladi. Ana endi to'la sirti uchun ushbu formulani yozib olamiz. So'ng son qiymatlarini o'rniga qo'yib joylashtiramiz. Natijada 576 pi kvadrat santimetr javobga erishamiz. Navbatdagi masala. Ushbu masalada quyidagicha shart keltirilgan. Konus yon sirtining yuzi 32 pi ga teng, uning yasovchisi asos tekisligiga 60 graduslik burchak ostida og'igan. Konusning hajmini toping. Bunda ham chizmadan foydalangan holatda masala shartida keltirilgan ma'lumotlarni yozib oldik. E'tibor bering, konusning yasovchisi asos tekisligi bilan ushbu alfa burchakni tashkil etmoqda. Alfa burchakning son qiymati 60 gradusga teng. Biz esa hajmini topishimiz kerak. Avval to'g'ri burchakli uchburchakdan foydalanamiz. Ya'ni bilamizki, to'g'ri burchakli uchburchakda burchakka yopishgan katet gipotenuza burchakka yopishgan katetning gipotenuzaga nisbati
burchakning kosinusiga teng bo'ladi. Bizda katet o'rnida radius hamda balandlik, hipotenuza o'rnida esa yasovchisi joylashmoqda. Demak, kosinus alfa teng bo'ladi radiusning yasovchiga nisbatiga. Bizda alfaning qiymati 60 gradus edi. Demak, kosinus 60 gradusda son qiymat 1/2 ga teng. Bundan yasovchining qiymati radiusning qiymatidan 2 marta katta bo'ladi. Ana endi biz ushbu tenglikdan foydalangan holatda yon sirtining formulasini yozib olamiz. Masala shartiga ko'ra konusning yon sirti 32 pi ga teng edi. Uni olib kelib qo'ydik va tenglikning har ikki qismidagi bir xil qiymatlarni qisqartiramiz. Natijada radiusning qiymati 4 ga teng bo'ladi. Yasovchining qiymatini topib olishimiz kerak. Buning uchun 4 ni 2 ga ko'paytmasini olamiz. Demak, yasovchining qiymati 8 ga teng bo'ldi. Ana endi radius hamda yasovchining son qiymati orqali balandlikning son qiymatini aniqlab olaylik. Bunda ham biz yasovchining son qiymatini kvadrat darajaga oshiramiz. Radiusning son qiymatini kvadrat darajaga oshiramiz. So'ng ayirmasini hisoblaymiz. 48 ga teng bo'ldi. Kvadrat ildizdan chiqarsak, 4 ildiz ostida 3 ga teng bo'ladi. So'ng hajm uchun ushbu formula keltirilgan, biz undan foydalangan holatda son qiymatlarni olib kelib joylashtiramiz. Natijada ko'paytmani hisoblasak, bizda masalaning javobi chiqadi. Qiymat ushbu holatda yoziladi. Navbatdagi masalamiz. Bunda rasmda ko'rsatilgan shaklni OX o'q atrofida aylantirishdan hosil bo'lgan jismning hajmini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu shaklimiz berilgan, biz esa bu shaklni OX o'q atrofida aylantiramiz. Natijada ushbu ko'rinishdagi konus hosil bo'ladi. Bunda e'tibor bering, radiusi 3 ga, balandligi esa 4 ga teng. Demak, hajmning qiymatini topishimiz mumkin. Buning uchun hajm uchun keltirilgan formulani yozib olamiz va son qiymatlarni o'rniga qo'yib chiqamiz. 3 ning kvadratini oshirib, so'ng uni 4 ga ko'paytmasini hisoblaymiz va yana 3 ga bo'lamiz. Natijada 12 pi javobga erishamiz. Navbatdagi masalamiz. Konus asosining yuzi 40 ga, uning yasovchisi asos tekisligi bilan 60 graduslik burchak tashkil qiladi. Konus yon sirtining yuzini toping. Bunda ham ma'lumotlarni yozib oldik va masala shartiga ko'ra chizmani chizib olamiz. Natijada to'g'ri burchakli uchburchakda ushbu katetlar hamda hipotenuza orasidagi bog'liqlikni eslab olaylik. Demak, ushbu alfa burchakka yopishgan katetning hipotenuzaga nisbati bizda burchakning kosinusiga teng bo'ladi. Demak, radiusni yasovchisiga nisbatini kosinus 60 gradusga tenglashtirib olamiz. Bilamizki, kosinus 60 gradusda 1/2 ga teng. Demak, yasovchisi 2 ta radius qiymatiga teng bo'ldi. Ana endi asosining yuzi uchun keltirilgan formulani yozib oldik. PR kvadratga teng bo'ladi. Bundan radiusni qiymatini topishga harakat qilamiz. Demak, kvadrat ildiz chiqaramiz. Natijada radiusning qiymati 2 ildiz ostida 10 taqsim ildiz ostida pi ga teng bo'ldi. Ana endi yasovchisining son qiymatini aniqlaymiz. Uning qiymati 4 ildiz ostida 10 taqsim ildiz ostida pi ga teng bo'ladi. So'ng yon sirtining yuzini topishimiz kerak. Buning uchun ushbu PRL ko'paytmani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, radiusning son qiymatini yasovchining son qiymatini olib kelib qo'yamiz va ko'paytirish natijasida 80 javobga erishamiz. Navbatdagi masalamiz. Uchlari OX, Y tekislikning ushbu nuqtalarda bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchakning
Avval OX o'qi bo'yicha, so'ng OY o'qi atrofida aylanishidan hosil bo'lgan fazoviy jismning to'la sirtini hamda hajmini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, masalamizni avval yechishdan oldin ushbu nuqtalarni belgilab olaylik. Natijada quyidagi ko'rinishdagi to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ladi. Biz ushbu to'g'ri burchakli uchburchakni OX o'qi atrofida hamda OY o'qi atrofida aylanishidan hosil bo'lgan jismning to'la sirti hamda hajmini hisoblashimiz kerak. Avval OX o'qida OX o'qi atrofida aylantiraylik. Natijada quyidagi holatda konus hosil bo'ladi. Bunda e'tibor bering, radiusi 9 ga teng, balandligi esa 5 ga teng bo'ldi. Hajmini hisoblashimiz kerak. Natijada ko'rib turganingizdek, avval yasovchisini hisoblab olaylik. Demak, yasovchisini hisoblash uchun balandlikning son qiymati hamda radiusning son qiymatini kvadrat darajaga oshiramiz va uni qo'shamiz. So'ng chiqqan javobimizni kvadrat ildiz olamiz. To'la sirtini hisoblash uchun ushbu formuladan foydalanamiz. Hajmini hisoblash uchun esa quyidagi tenglikdan foydalanamiz. Har ikki holatda natijalarga erishdik. Demak, javobimiz to'la sirti uchun ushbu son qiymatga ega, hajm uchun esa ushbu son qiymatga ega bo'lar ekan. Endi esa masalaning ikkinchi qismi, ya'ni OY o'qi atrofida yuqoridagi to'g'ri burchakli uchburchakni aylantiraylik. Natijada quyidagi holatda konus hosil bo'ladi. Bunda radiusi 5 ga teng bo'ldi, balandligi esa 9 ga teng bo'ldi. Bunda ham to'la sirti hamda hajmini hisoblaymiz. Yasovchisining son qiymatini aniqlab oldik. Uning qiymati ildiz ostida 106 ga teng bo'ladi. To'la sirti hamda hajmi uchun formulalarni yozib olamiz. Son qiymatlarni o'rniga qo'yib joylashtiramiz va quyidagi javobga ega bo'lamiz. Tushunarli bo'lsa, navbatdagi masalamiz. Konus o'q kesimining konus uchidagi burchagi 120 gradusga teng. Agar konus uchidan o'tuvchi boshqa kesimning konus uchidagi burchagi 90 gradusga teng bo'lib, konus asosining radiusi 12 cm bo'lsa, u holda bu kesimning yuzini toping. Bilamizki, konus mavzusini o'rganayotganimizda konusning o'q kesimlari albatta teng yonli uchburchaklardan iborat. Demak, ko'rib turganingizdek, konus shaklini hosil qilamiz. Bunda har ikki holatda kesim o'tkazildi va ana shu kesimlar orqali biz natijaga erishamiz. Demak, avval biz ushbu holatni qaraylik. Demak, bunda ham teng yonli uchburchak mavjud, ya'ni CYD teng yonli uchburchak. Bunda YS hamda CD bizda yasovchiga teng bo'lsin. So'ng YD ning qiymati esa ikkita radiusning qiymatiga teng bo'lsin. Natijada ushbu uchburchakda berilgan 120 gradusdan foydalangan holatda kosinuslar teoremasini qo'llaymiz. Har bir ifodaga yasovchining qiymatini qo'yib chiqamiz. Natijada YD ning kvadrati teng bo'ladi 3L kvadratga. Kvadrat ildiz chiqarsak, YD teng bo'ladi ildiz ostida 3L ga. Yuqorida YD ning qiymati 24 cm ga teng bo'ldi. Ana endi oxirgi tenglikdan yasovchining qiymatini aniqlaymiz. Demak, 24 ni ildiz ostida 3 ga bo'lamiz. Natijada 8 ildiz ostida 3 cm ga teng bo'ladi. Ana endi ikkinchi kesimdan foydalanaylik. Bu ham teng yonli uchburchakdan iborat. Markaziy yuqoridagi burchagi esa 90 gradusga teng. Demak, teng yonli to'g'ri burchakli uchburchak ekan. Ana endi ASB uchburchakda AS hamda BS tomonlari kichkina L ga teng bo'lsin. Bilamizki, uchburchakda yuza formulasi quyidagi holatda aniqlanadi. Demak, AS va BS ning tengligidan foydalangan holatda har ikkalasining o'rniga kichkina L ni qo'yamiz. Natijada 1/2 L kvadrat hosil bo'ladi.
Avval biz yasovchi, ya'ni kichkina L'nin qiymatini topib oldik. Uni kvadrat darajaga oshirib 2 ga bo'lsak, 96 kvadrat santimetrga teng bo'ladi. Bu esa bizdan so'ralgan kesimning yuzi hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda sizlar bilan konusga doir bilimlarimizni mustahkamlashga harakat qildik. Darslikning 134-sahifasida berilgan 450-chi va 452-chi masalalarni yechish topshiriladi. Darslarimizni kuzatishda davom eting. Sog'omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalari darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuimiz amaliy mashg'ulot. Amaliy mashg'ulotda biz sizlar bilan Flash dasturining uskunalar paneli bilan birma-bir tanishamiz va ularning vazifalari bilan tanishib chiqamiz. Demak, sizlar bilan amaliy mashg'ulotni boshlaymiz. Dasturni ishga tushirib oldik va create new, ya'ni yangi fayl, Flash dokumentni yaratib olamiz va bizda demak ishchi soha yaratildi. Biz uni yaratib oldik. Endi biz bu yerga hajmni kiritishimiz kerak. Demak, size bu yerda uni hajmini kiritamiz. Macromedia Flash dasturining standart hajmi 600 ga 360. Demak, bu hajmni biz kiritib olamiz va OK tugmasini bosamiz. Bu yerda esa ko'rishingiz mumkin background, ya'ni orqa foni. Orqa fon qismini demak o'zingiz xohlagan rang qo'yishingiz mumkin yoki standart oq rang yoki biron bir rangni quyib olishimiz mumkin bo'ladi. Frame'ga keladigan bo'lsak, frame asosan standart 15 hajm kiritiladi. Demak, tanlab kiritib oldik. Bu yerda yana qo'shimcha parametrlari mavjud bo'lib, uning hajmi, formati va unga tegishli bo'lgan turli xildagi usullardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz asosan ishni endi boshlayotganimiz sababli bizga hozir ular kerak emas. Uskunalar paneli bilan tanishib chiqamiz. Demak, har bir strelkaga bosganimizda tek qismida demak parametrlar, ya'ni uning tahrirlash uskunalari, demak har bir uskunaning o'zining vazifasi bo'lib, demak bu yerda uni tahrirlashimiz mumkin ekan. Qaysi uskunaga bossak, xuddi Photoshop dasturi kabi uning parametrlari, uning hajmi, ko'rinishi, qalinligi, demak biz ko'rib chiqishimiz mumkin ekan. Demak, bu yerda har birini tanlaganimizda ranglarni ham, demak biz past qismdan ham tanlashimiz mumkin yoki asosiy instrumentlar sohasidan tanlab o'zgartirishimiz mumkin ekan. Demak, keyingisiga o'tamiz. Dasta uskunasi zoom. Bu yerda zoom bizga yaqin uzoq qilishga yordam beradi yoki klaviatura orqali Ctrl plus yoki Ctrl minus tugmalari orqali amalga oshirishimiz mumkin. Bu yerda esa qalamlarimizning qalinligini ko'rib chiqishimiz mumkin. Demak, o'zingizga qulay bo'lganda demak tanlab olishingiz mumkin. Bu yerda filtrlar, parametrlar, buni esa biz dars davomida sizlar bilan o'rganib boramiz. Bu yerda esa action. Action asosan animatsiya yaratishda bizga yordam beradi. Demak, maxsus kodlarni biz action oynasiga kiritar ekanmiz. Demak, endi kist olib, amalni kistning vazifasini ko'rib chiqamiz. Demak, kist chizdik va transformatsiya tushirdik. Demak, chizgan kistimizni belgilab oldik. Bu yerda esa ranglar palitrasi joylashgan edi. Demak, bu yerdan xohlagan rangimizni tanlab, chizilgan obyektimizni rangini o'zgartirishimiz mumkin ekan. Endi esa transformatsiyaning boshqa vazifalari bilan tanishib chiqamiz, ya'ni kesish. Ko'rib turganingizdek, demak belgilangan qismni bu bir vaqtning o'zida kesib, ajratib olmoqda. Buni demak xohlasangiz, ajratib olib, biron bir joyga surib, o'zgartirib qo'yishingiz mumkin yoki umuman uni olib tashlash, ya'ni kesish imkoni ham mavjud ekan. Va yana tanlangan obyektni hajmini o'zgartirishimiz, katta kichik qilishimiz va aylantirishimiz mumkin ekan. Bu ham barchasi Photoshop dasturining transformatsiya vazifasi. Qanday vazifalarni bajargan bo'lsa, bunda ham xuddi shunday ko'rinishga ega ekan. Shift tugmasi bilan bosganimizda bir vaqtning o'zida har taraflama kattalashadi. Agar shift tugmasini bosmasak, demak biz qo'lda qaysi tarafga tortib cho'zsak, demak o'sha tarafga tortilib hajmi o'zgarar ekan. Demak, hammasini belgilash uchun ham yana transformatsiyadan foydalanib turib, uni o'chirib tashladik. Endi
ikkinchi uskuna bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Uskuna bilan belgilaganimizda biz uni hajmini turli xil qiyofaga keltirishimiz mumkin ekan. Ko'rayotganingizdek, mayda katakchalarni ustiga bosganimizda bizda yana qo'shimcha, demak, ikki tomonlama chiziqlar paydo bo'lmoqda. O'sha chiziqlar orqali mana ko'rishingiz mumkin, biz uni o'zgartirishimiz mumkin ekan. Hozir yana uzoqlashtirib, umumiy o'zgartirishni ham ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Demak, bu yerda Alt Control tugmalarini bosishni hojati yo'q. Bu uskuna faqat shu vazifa uchun o'rnatilgan. Demak, joyini surib ko'ramiz, o'zgartirib ko'ramiz. Va bu yerdan, demak, tahrirlashimiz mumkin ekan. O'zingizga qulay holatda, qulay figuraga keltirib olishingiz ham mumkin. Demak, umumiy holatini ko'rib chiqamiz. Buni yana ham kattalashtirib ochishimiz mumkin. Demak, kattalashtirdik. Endi bu uskunaning asosiy xususiyati shundaki, uskuna chiziqni chetiga chiqqan joyini, demak, bu ajratib oladi. Demak, bir obyektimiz bir nechta obyektlarga bo'linadi. Ko'rishingiz mumkin, demak, bir chiziqni pastga tushirdik va, demak, bizda ochiq joylar hosil bo'ldi. Bu ochiq joylar orqali biz uni kesib olishimiz mumkin ekan va har bir obyektimiz alohida ko'rinishga ega bo'ldi. Va yana transformatsiya bilan belgilab turib, uni olib tashlashimiz mumkin ekan. Endi esa faylga to'xtalib o'tamiz. Asosan fayl menyu bilan ishlaymiz, edit menyu bilan ishlaymiz va control menyusi bilan ishlaymiz. Windows menyu sizga tanish, chunki biz Photoshop dasturi orqali ishlagan edik, demak, bizga kerakli uskunalar barchasi Windows oynasida joylashgan bo'ladi. Demak, control bu biz qilgan ishimizning amalini ko'rsatib beradi. Endi biz sizlar bilan hozir buni tekshirib ko'ramiz. Test move ko'rishingiz mumkin, sharni yasadik va uni test variantini ko'rib chiqdik kontrol menyusidan. Endi bu yerda bir soni turibdi, chunki endi biz, demak, tepada bittagina obyekt joyladik. Shu uchun bizda bir turibdi. Agar obyektimizning soni ko'paysa, ortsa, yana u ko'payib boradi. Qatlamlarga to'xtaladigan bo'lsak, qatlamlarni ham, demak, o'zingizga ishlashingizga bog'liq bo'lgan holda bir nechta qatlamlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Ko'z qismi xuddi Photoshop dasturi kabi bunda ham o'chirish vazifasini bajaradi. Agar qulfga bossak, bizning obyektimiz, demak, joydan joyga siljimaydi. Bir joyda turadi. Endi biz sizlar bilan shar yaratib olamiz. Biz sizlar bilan hozir tepa qismida, ya'ni animatsion qism dastur yaratishni eng oson usulini ko'rib chiqamiz. Shar yaratamiz va unga, demak, filtr beramiz. Uning uchun mana bu qism convert to symbolga kirib, demak, move clip va OK ni bosamiz. Va bu yerda bizni sharimiz paydo bo'ldi. Endi unga biz qo'shimcha filtrlar qo'shamiz. Uning uchun drop shadow bu sizlarga Photoshop dasturidan tanish, soya degan ma'noni bildiradi. Undan tashqari blur qo'shib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, o'zingiz ham mustaqil ravishda har bir menyu bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Men hozir sizlarga 3-ta 4-tasini ko'rsatib beraman va asosiysini olib qolaman. Men bu yerda glow, ya'ni olovni olib qolmoqchiman, chunki sharimiz harakatga kelganda orqasidan chiroyli bir effekt paydo bo'lishi kerak bo'ladi. Shu uchun gradient orqali ham berishingiz mumkin glovni, olovni. Endi esa ortiqchalarni olib tashlab, faqat glov, ya'ni olovni olib qolamiz. Yonida minusga bossak, arrow belgisiga bossak, demak, u avtomatik tarzda o'chirib boradi va olovni rangini tanlab oldik. Demak, qizil qilib tanlab olamiz hozircha, chunki biz asosan uni hajmini, demak, ko'rinishini, qalinligini belgilab olganimizdan so'ng rangini o'zgartirsak bo'ladi. Demak, qalin qilib oldik. Endi sharni rangi bilan konturni rangini bir xil qilib olamiz. Demak, sariq rangini belgilab oldik va ko'rishingiz mumkin, birinchi tugmaga, onion tugmasiga bosib qo'yamiz, ya'ni orqadan bizga effekt qoldirish kerak. Sar harakatga ketganda orqasidan bizga soyaga o'xshagan effekt qoladi. Va endi biz sharni harakatga keltirishimiz kerak. Uni qanday qilamiz? Birinchi, ko'rishingiz mumkin bu yerda
insert keyframe deb biz yana bitta shunaqa frame yaratishimiz kerak bo'ladi va bu sharni qatgacha harakatga keltirmoqchi bo'lsak, har birini birma-bir insert keyframe qilib yaratib olamiz. Va shu holda davom ettiramiz. Bu nuqtani siz qayerga qo'ysangiz, sharingiz o'sha yergacha, demak, harakatda bo'ladi. Demak, buni bir ko'rishingiz mumkin, orqadan effekti qovatdi. Azgina ishlab ko'rib va buni yana kontrol bo'limidan test qilib ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Demak, yodingizda qolsin, qanchalik orasi yaqin bo'lsa, demak, shu framelarning orasi qanchalik yaqin bo'lsa, demak, shunchalik ishimiz sifatli chiqadi. Yana beramiz va shu usulda davom etamiz. Endi ahamiyat bergan bo'lsangiz, sharimiz biroz pastlashmoqda. Demak, tepaga ko'tarilib, pastga tushib va sekin to'xtash usulini bajarmoqdamiz va sekinlashib, demak, to'xtashini ko'rsatib beramiz. Demak, shu yerlarda to'xtatsak bo'ladi. Endi esa tepa qismida ko'rishingiz mumkin dumaloq belgisi turibdi. Shu dumaloqni boshiga olib borganimizda bizda hozir qilgan barcha ishimizning birinchi nuqtasidan oxirgi nuqtasigacha bo'lgan qismni ko'rsatib beradi. Birinchi kadrga olib borganimiz uchun bizda har bitta harakatni, demak, dasturda ko'rsatib berdi. Endi esa kontrol testga kirib, buni ko'rishimiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, sharimiz harakatga keldi. Buni siz xohlagan tarafingizga qarab harakatlantirishingiz mumkin bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana kimyo darsida ko'rishib turibmiz. Aziz o'quvchilar, o'tgan darsda qanday mavzu bilan tanishuvdik? Mustaqil bajarish uchun qanday vazifalar berildi? Mustaqil bajarish uchun berilgan vazifalarni bajargan bo'lsangiz, marhamat tekshirib olishingiz mumkin. Birinchi topshiriq. 12.6 gram nitrat kislotaning 0.5 normalli eritmasining ekvivalent miqdorini aniqlang. Bu yerda bizga 12.6 gram nitrat kislota massasi berilgan, uning normal konsentratsiyasi 0.5 ga teng ekanligi ko'rsatilgan. Shu ma'lumotlar asosida esa biz uning ekvivalent miqdorini topishimiz kerak bo'ladi. Ekvivalent miqdorini topishdan oldin esa biz berilgan moddaning ekvivalent massasini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Ekvivalent massasini aniqlash uchun kislotalarda berilgan kislota massasini vodorod atomlari soniga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Bizga bu yerda nitrat kislota berilgan. Nitrat kislotaning molekulyar massasi 63 gramga teng. Uning tarkibida vodorod atomlari soni bitta bo'lganligi uchun ekvivalent massasi 63 ga teng ekan. Endi esa ekvivalent miqdorini topish uchun berilgan erigan modda massasini uning ekvivalent massasiga bo'lish orqali topib olamiz. Demak, bizga nitrat kislotaning massasi 12.6 gramligi aytilgan. Uni ekvivalent massasi 63 ga teng ekanligini aniqlab oldik. Demak, massasini ekvivalent massasiga bo'ladigan bo'lsak, uning ekvivalent miqdori 0.12 gram ekvivalentga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi masala, 6 normalli sulfid kislota eritmasining molar konsentratsiyasini aniqlang.
Buning uchun normal va molar konsentratsiyani bog'liqlik formulasidan biz molar konsentratsiyani topish formulasini keltirib chiqaramiz. Molar konsentratsiyani topish uchun normal konsentratsiyani eritmadagi erigan moddani tarkibidagi kationning valentligi hamda uning soniga bo'ladigan bo'lsak kelib chiqadi. Demak, bizda eritmaning normalligi 6ga, kationning esa valentligi 1ga hamda shu kationdan 2ta bo'lganligi sababli, demak, normal konsentratsiyasini 2ga bo'ladigan bo'lsam, 3 moliarli ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi mavzumiz sizlar bilan aziz o'quvchilar, foiz va moliar konsentratsiya o'rtasida bog'lanish. Qani foiz va moliar konsentratsiya o'rtasida qanday bog'liqlik bor ekan, shuni o'rganib chiqamiz. Agar bizga masala shartida foiz konsentratsiya ma'lum bo'lib, moliar konsentratsiyani topishimiz kerak bo'lsa, foiz konsentratsiyani eritmaning zichligiga hamda 10 ga ko'paytirib, moliar massasiga bo'ladigan bo'lsak, kelib chiqadi. Agar bizga masala shartida moliar konsentratsiya ma'lum bo'lib, foiz konsentratsiyani topadigan bo'lsak, demak, moliar konsentratsiyani erigan moddaning moliar massasiga ko'paytirib, zichligiga hamda 10 ga bo'ladigan bo'lsak, kelib chiqadi. Agar bizga foiz va moliar konsentratsiyalar ma'lum bo'lib, eritmaning zichligini topishimiz noma'lum berilgan bo'lsa, nima qilamiz? Buning uchun eritmaning moliar konsentratsiyasini erigan moddaning moliar massasiga ko'paytirib, eritmaning foiz konsentratsiyasiga hamda 10 ga bo'lamiz. Agar eritmada foiz, moliar konsentratsiyalar hamda eritmaning zichligi ma'lum bo'lib, eritmada erigan modda noma'lum bo'ladigan bo'lsa, buning uchun nima qilamiz? Eritmada erigan noma'lum moddani topishimiz uchun eritmaning foiz konsentratsiyasini uning zichligiga hamda 10 ga ko'paytirib, eritmaning moliar konsentratsiyasiga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, berilgan ma'lumotlarni daftaringizga yozib boring va diqqatliroq bo'ling. Birinchi masala 40 foizli zichligi 1/1225 gram taqsim mililitr sulfat kislota eritmasining moliar konsentratsiyasini aniqlang. Bizga berilgan ma'lumotlardan foydalanib buni topib olishimiz mumkin. Ya'ni bizga eritmaning foiz konsentratsiyasi 40 ga teng ekanligi, uning zichligi 1/1225 gram taqsim mililitr ekanligi berilgan. Shu ma'lumotlar asosida eritmaning moliar konsentratsiyasini aniqlaymiz. Moliar konsentratsiyani topish formulasi orqali bizga, demak, eritmaning foiz konsentratsiyasi 40 ni uning zichligiga 1/1225 ga hamda 10 ga ko'paytirib, eritmada erigan moddaning molekulyar massasiga, ya'ni sulfat kislotaning molekulyar massasiga bo'ladigan bo'lsak 98 ga, demak, eritmaning moliar konsentratsiyasi 5 moliarli ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi masala. Kalsiy xloridning 55.5% eritmasining moliar konsentratsiyasi 6 mol taqsim litrga teng bo'lsa, shu eritmaning zichligini aniqlang. Demak, aziz o'quvchilar, bizlarga bu eritmaning foiz konsentratsiyasi 55.5% ga teng ekanligi ko'rsatilgan, moliar konsentratsiyasi 6 mol taqsim litrga teng ekanligi berilgan. Biz shu ma'lumotlar asosida eritmaning zichligini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Eritmaning zichligini aniqlash uchun moliar konsentratsiyani topish formulasidan biz eritmaning zichligini topish formulasini keltirib chiqaramiz va tegishli matematik amallarni bajaramiz. Ya'ni bizga eritmaning moliar konsentratsiyasi 6 ga teng ekanligi ko'rsatilgan. Bu yerda shu eritmada erigan modda kalsiy xloridning molekulyar massasi 111 ga teng ekanligini bilasiz va bularni ko'paytmasini eritmaning foiz konsentratsiyasi, ya'ni 55.5 ga hamda 10 ga bo'ladigan bo'lsak, eritmaning zichligi 1.2 gram taqsim mililitrga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aziz o'quvchilar, keyingi masala daftaringizga yozib boring va diqqatliroq bo'ling. 3 moliarli zichligi 1.126 gram taqsim mililitr nitrat kislota eritmasining
foiz konsentratsiyasini aniqlang. Bu yerda bizga eritmaning molar konsentratsiyasi 3 mol taqsim litrga teng ekanligi, zichligi 1.126 gram taqsim millilitrga teng ekanligi berilgan. Shu ma'lumotlar asosida eritmaning foiz konsentratsiyasini hisoblab topamiz. Eritmaning foiz konsentratsiyasini hisoblab topishimiz uchun eritmaning molar konsentratsiyasini aniqlash formulasidan foiz konsentratsiyasini topish formulasini keltirib chiqaramiz. Hamda berilgan ma'lumotlar asosida tegishli matematik hisoblarni amalga oshiramiz. Ya'ni bizga bu yerda eritmaning molar konsentratsiyasi 3 ga teng ekanligi hamda erigan modda nitrat kislota uning molar massasi 63 ga teng ekanligini bilgan holda bularning ya'ni molar konsentratsiya va erigan modda molekulyar massasini ko'paytmasini eritmaning zichligiga ya'ni 1.126 ga hamda 10 ga bo'ladigan bo'lsak eritmaning foiz konsentratsiyasi 15 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi masala 16 foizli zichligi 1.12 gram taqsim millilitr noma'lum modda eritmasining molar konsentratsiyasi 4.18 mol taqsim litrga teng bo'lsa, shu eritmada erigan noma'lum moddani aniqlang. Aziz o'quvchilar, bizga bu masala shartida eritmaning molar konsentratsiyasi 4.18 ga teng ekanligi hamda uning foiz konsentratsiyasi 16% ekanligi berilgan. Demak, foiz va molar konsentratsiyalar bizga ma'lum. Eritmaning zichligi esa 1.12 gram taqsim millilitrga teng ekanligi aytilgan. Shu ma'lumotlar asosida eritmada erigan noma'lum moddani aniqlaymiz. Buning uchun molar konsentratsiyani topish formulasidan eritmada erigan noma'lum moddaning, ya'ni molekulyar massasini topish formulasini keltirib chiqaramiz. Bizda bu yerda eritmaning foiz konsentratsiyasi 16 ga, uning zichligi 1.12 ga hamda 10 ga ko'paytirib, eritmaning molar konsentratsiyasiga, ya'ni 4.18 ga bo'ladigan bo'lsak, eritmada erigan noma'lum moddaning molar massasi 40 gram ga teng ekanligi kelib chiqadi. Aziz o'quvchilar, sizga ma'lumki, 40 gram bu natriy gidroksidning molar massasi. Keyingi masala 10% li zichligi 1.126 gram taqsim millilitrga teng bo'lgan nitrat kislota eritmasining molar konsentratsiyasini aniqlang. Demak, bizga eritmaning foiz konsentratsiyasi 10 ga teng ekanligi, uning zichligi 1.126 gram taqsim millilitrga teng ekanligi berilgan. Biz eritmaning molar konsentratsiyasini shu ma'lumotlar asosida hisoblab topamiz. Molar konsentratsiyani topish formulasi orqali, demak, bizda eritmaning foiz konsentratsiyasi 10, uning zichligi 1.126 ga hamda 10 ga ko'paytirib, eritmada erigan moddaning molekulyar massasiga, ya'ni 63 ga bo'ladigan bo'lsak, eritmaning molar konsentratsiyasi 2 molarli ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Darslikning 94-betidagi 4-masala, ya'ni 0.15 molarli zichligi 1.119 gram taqsim millilitrga teng bo'lgan kaliy bromid eritmasining foiz konsentratsiyasini aniqlang. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.